بسم الله الرحمن الرحيم Eng mehribon, eng rahmli Alloh nomi bilan. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت Vaqtiki osmon yorilsa va u osmon o'z Robbisiga quloq osdi va shundoq bo'lishi kerak edi. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت Va vaqtiki chozilsa va o'z ichidagi narsalarni otib chiqarib holi qolsa va u o'z Robbisiga quloq osdi va shundoq bo'lishi kerak edi. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه Ey inson, albatta sen Robbingga yoliqquningcha harakat urinishda bo'larsan va oxiri unga yoliqarsan. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا Ammo kimning kitobi o'ng tarafdan berilsa, tezda osongina hisob qilinar va ahli huzuriga xursand holda qaytib borar. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا Va ammo kimning kitobi orqa tarafdan berilsa, u tezda o'ziga halokatni chaqirar va qizib turgan do'zaxga kirar. إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا Chunki u bu dunyoda o'z ahli bilan xursand bo'lib o'tgan edi. Chunki u hech qachon orqaga qaytmaslikni o'ylagan edi. Ha, albatta Robbisi uni doim ko'rib turuvchi edi. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق Shafaq bilan qasamki, kechasi va u orab olgan narsalar bilan qasamki, va tolin oy bilan qasamki, albatta sizlar tabaqama-tabaqa minasizlar. فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون Nima bo'lgan ularga iymon keltirmaslar va agar ularga Qur'on o'qilsa sajda qilmaslar. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم Balki kofirlar yolg'onga chiqararlar. Ular qalblarida nimani saqlayotganlarini Allohning o'zi bilar. Ularga alamli azobning bashoratini ber. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون Magar iymon keltirganlarga va yaxshi amallar qilganlarga ularga minnatsiz, uzluksiz ajrlar bordir.